Assalomu alaykum hammaga. Menga komentariyalarimga, telegramlarimga ko'p telefon qilishibam. Disiplinani yig'ish jarayonini aniq bering, yaxshiroq tushuntirib bering deyishdi. Bor, lekin o'zi videoda qo'yganman. Yanada to'liq sizlarga tushuntirishga bo'lmayapti, deyapti. Mana zubur disiplinasi. Mana jimnoy qo'yasizlar. Jimnoy qo'yasizlar. Jimnoy qo'ygandan keyin mana unaqasi. Shkifi. Hech qachon esilidan chiqmasin. Bundoq qo'yib turib, bundoq qo'yib, buni qo'yib, bo'litlab olib, keyin bu o'qqa tiqmaylar hech qachon. Mana bu shlitsalar to'g'ri kelmay qolib, mana bu ichidagi bir-biriga shlitsalar to'g'ri kelmaydi-da, sindirib yuboradi. Yo, buni sindirib qo'yasizlar. Yo, buni sindirib qo'yasizlar. Yupqa chugun bu. Bu chugun. Buni bir ikkita sindirib qo'yganlar temirdan qilsam bo'ladimi deydi. Bo'laverishi mumkin. Lekin yaxshi ishlashmasligi mumkin. Bu chugun bu. Chugun yopishqoqlik xususiyati bor. Temir bir silliq bo'lib yaltirab olsa yopishmaydi. Mana bu nakladkaylar toyib ketaveradi nagruzkada. Endi toyish degani qattiq kuch puliklarda bir bola kelganda sal-sal toyib yuradi. Mana bu nakladka silliq bo'lib ketadi keyin. Bu temir silliq bo'lganda. Shuning uchun bu chugun qo'yiladi. Buni basharasi chugun bo'ladi. Mana bu bashara chugun bo'ladi. Mana bu chugun bo'ladi. Chugun bo'lsa, chugunga tekstil yaxshi yopishadi. Ha, endi o'shaning uchun bunaqa yig'ib turib qo'ymanglar. Keyin yengilroq yana unaqa qilish uchun mana bu bo'ltlarni siqib qo'ysanglar, qotirroq qo'ysanglar, siqqaylarda mana bu ichidagi pruzinasi. O, pruzinani. Mana shu yerda pruzina bor. Mana shu yerda. Shu yerda pruzinalar bor. Qator betida pruzina. Shu pruzinalar uchta bo'lib tortib turadi, ichkariroqda turadi. Shunda sizlar uni qo'yganinglarda bemalol bo'ladi. Bundoq qo'yganingizda mana bo'lt qotiradigan darajada ko'tarilib turadi bemalol. Xo'p. Endi mana bu tilchasi bu tarafga qaratib qo'yiladi. Bu qanaqadir boshqacharoq ekan. Keyin mana bu sal qalinroq bo'lardi. Bularda tekstilni qalin qilgan. Buni bu mana bo'rtik tarafi bu yoqqa bo'ladi. Bu yoqqa qanaqadir bu boshqacharoq yig'ilgan. Bu ma'munisi o'zi bu betga qo'yilish kerak edi. Bu betdan ancha bo'rtib chiqib, mana bu beti tekis bo'lib turish kerak edi. Bu betda ham ozgina bo'rtik, bu betda ham ozgina bo'rtik qilib, noto'g'ri yig'ib qo'yilgan bu. Bu betda bo'lardi o'zi. Xo'p, mayli, hech bola qilmaydi. Mana bundoq bo'lganda mana shundoq qo'yiladi, yoqqa qo'yiladi. Mana bunisi ham sal qalinroq bo'lardi, bu sal yupqaroq o'xshaydi. Mana buni qo'ygandan keyin nargilada mana ma'mun chiqqanini bu tarafga qilib pastga qaratib qo'yilardi. O'zi aslida ma'mun narsa bu do'ngi bu tarafda bo'lardi. Shunaqa aniqlanardi. Endi hammasi har xil o'xshaydi. Endi zavod har xil, unaqa bo'lgandan keyin mana nakladkalar ham ko'rasizlar, quyma qilib qo'yib yuborganmi, bir bola qilib qo'yib yuborgan. Unaqada emasdi, zaklovkada emas. Endi buni hozir bundoq qo'yadigan bo'lsanglar, bu yoqqa tegishi mumkin endi. Bu yoqqa tegishi mumkin. Mana bu bundoq bo'lganda mana bundoq qo'yilganda mana bu yerga tegadi. Mana ishlamaydi degani bu. Ko'rasizlarmi, tushungan bo'lsangiz. Mana bu mana bundoq qilsanglar do'ngmi
bu don kırıp geçişki bette joy yok. Lekin narga ona kaladı. Boshqalarda mana bu do'ngni ichkariga pastga qaratib qo'yilardi. Tushunasizlar mana gapimni. Do'ngini mana bu do'ngni pastga qaratib qo'yilardi. Bunaqasiga qo'yilardi. Shunda mana bu do'nglik bo'lmasdi. Bu mana bunaqa tekis bo'lgan uchun mana bu basharasi tekis har doim. Shunga tekis yopishaverardi, ichlardi. Ko'pchilik noto'g'ri yig'ib qo'yib ham ishlamayapti, boshqa qilmayapti deydi. O'sha temiri tegib qolgandek ishlamay turaveradi bu soat qilib. Shunchun endi buni bundoq qo'yilmaydi bu. Neki, mana bu taraf tekis bo'lgani uchun mana bu tegib qoladi. Boshqalarida lekin shundoq qo'yiladi. Mana bu temirchasi mana mana bu temirchasi bu buni ustiga qo'yilardi-da. Mana bu nakladkasi mana bunaqa zaklubka bo'lib turardi. Shunda mana bu bortiga ham yaqa chiqib turardi. Shunda mana bu ham bu tarafida bo'lardi, bu ham bu tarafida bo'lardi-da. İkisi ham bundoq qo'yilardi. Shunda bir taraf tekis bo'lardi, ishlardi. Endi biz ham buni bundoq qo'yamiz. Bundoq qo'yamiz. Negaki, buni bortiga bor, mana ko'rasizlar, balandligi bor. Bu balandligi mana bunga tegib qoladi. Buni bundoq qo'ysangiz ishlamaydi, bundoq qo'ysangiz ishlaydi. Bu shunda mana mana bu joyga kirib turaveradi bortikchasi. Bunda hozir mana o'rtada bortikcha bor mana. Bu bortikcha bunga kirib ketaveradi mana. Mana shunda yopishib turadi, ko'rdinglarmi? Bu bortikcha mana pachinning oldigacha kelib turaveradi. Bu shunday yig'iladi, yig'ilish sistemasi shunaqa ekan. Nargilarda bunday yig'iladi. Shunda mamunisi u tarafida bo'ladi-da, naqlatgan qo'yganinglarda mamunisi mana bunaqa bo'lib turadi. Bu temirchalar yog'li bo'lib turardi. Shuncha buni bundoq qo'yib bo'lmaydi endi. Bu shunaqa qo'yiladi. Nargilar lekin mana shunaqa qo'yiladi, faqat bunisi tekis bo'lib turishi kerak. Mana bu yopishish uchun. Tushundinglar? Xo'p. Endi yig'ishdi mana o'q. O'qqa bu qo'yiladi. Mana o'qqa qo'yib olindi. Pachinniga tushdi. Endi mana bu qo'yiladi. Keyin bu qo'yiladi. Keyin mana bu qo'yiladi. Bunaqasiga faqat. Tushundinglar. Keyin bu qo'yiladi mana. Uchadi azgina. Bolt joyini to'g'rilanadi-da. Bolt joyini sasa to'g'rilab. Bolt biroqlari. Sasa intro olsa. Endi mana mana shu holatda yig'ganinglar bu hamma to'g'ri, lekin yig'ib turib qo'yganinglar u noto'g'ri. Mana shunaqa qilib yig'iladi mana. Ozgina rezba qoldimi? Shaybasini qo'yib, buni rezbasini tortsanglar bo'ldi, joy-joy yig'iladi. Oldim ham ikkita kontrolnik bo'ltini tortib olasizlar-da ozgina. Qattiq tortib tashlashingiz shart emas. Mana bunga nagruzka kelib boshqa. Keyin mana bundan tortsanglar yig'ilib joy-joyiga yig'iladi. Bo'ldi, sepleni shunaqa yig'iladi. Oddiy narsa. Shunaqa gaplar, omon bo'lasizlar, tinch bo'lasizlar, sizlar bilan piskentli jamol usta. Like bosish, podpisatsiya qilish esingizdan chiqmasin. Obuna bo'lib qo'yinglar.
İyi başkalarını ama abone olayla şu kanalımda. Aman bolasla, sağ bolasla, dinç bolasla. İtibarıyla üçün rahmet.